Assalomu alaykum, Bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning shanba kuni, bugun 20 iyul 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridamiz akalar. O'sha Arab shashli divanidan kirib kelgan Langar qishlog'damiz. Asilbek ukamizni qo'y filmlari ekanmiz. Bugungi dershon ukamizda 100 boshdan oshiqroq bo'lgan 6-7 oylikdagi qo'zlarni o'ta polvonlardan zo'ridan kelgan mana shular chiroyli syomka qilib beramiz. Xudo xolasa like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Pullari akalar o'ta yengil, vesiga, bo'yiga, oyiga qaraganda ancha arzon akalar, xudo xolasa. Bemalol qo'ylarni solishtirib ko'rib, kelib ko'rib olib kelsalar bo'laveradi. Mabodo kela olmasangiz, xudo xolasa, bo'ylarni o'lchab tashab berishaveradi. O'zbekistonda dastavka xizmati bor. Yetib borgan kundan 1 hafta garantiya beriladi. Yebitishiga garantiya xudo xolasa bor. Bo'ktirib qo'yib, oyog'ini sindirib qo'ymasangiz, qolgan holatlarda xudo xolasa bo'lmagani mabodo bo'lib qolsa, akalar almashtirib beradi yoki pulingizni qaytarib beriladi. Like bosasizlar, xudo xolasa hisori qo'ylarni zo'ridan ekan, oqidan, sarig'idan hamma variantidan bor. Xudo xolasa 3-4 partiya qo'yib, chiroyli chiqarib beramiz. Assalomu alaykum. Asilbek, yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bilmisiz? Ha, yaxshiman. 100 tacha qo'yib bordingiz-da, oshiqroq 100 100 tacha. 3 partiya, ena bola ham bor, sog'liq ham bor aka. Ena bolalardan ham bormi? Ena bolalardan ham bor ekan. Qo'zli soliqlardan yo'qmi? Qo'z soliqlar bor. Hozir keyingi partiyani olib chiqamiz. Qo'ylar bular zo'ri, bular qaytdiki bular jonivorlar. Qirg'izniki bular. Qirg'izistondagi juda polvon qo'ylar ekan-a. Polvon. Oldi akalar bunaqa 75 dan oshiq mana shular ana. Sifatlari. Mashallah, sifatga. Tushlari. Junli holatida ko'ryapsizlar akalar, buni junli holatida sifatni qarang qanaqa turibdi. Agar buni juni olinsa, buni qo'ydi qarang polvonligini. Ana qo'ylar akalar. Kallasiga ham e'tibor bering. O'ta polvon qo'zlar. Akalar oldi 50 kilaga yaqin qo'ylar ekanda, xudo xolasa. Endi bular tosh taroziga sotilmaydi, endi premyerni uzoqdan turib ko'radiganlarga bo'ylarini, kilosini premyerni aytib ketamiz. 7 oylik bor oldi, ha? 7 oylik, shu o'sha ko'rsatayotgan qo'zlar ham 7 oylik. Partiya 6 oylikda. Nechta buni partiyasi soni hozir? Bu batta 32 ta. 32 ta mana. Eng kichinasi ola ekanman, olani qarang chiroyligini. Ola ham juda bo'lajak kelishgan narsa. Kichina ekani, buni aglaga qarang, lekin juda kelishgan ekan, ha? Hammasi qo'shqorimmi ular? 2 yo 3 sog'lig'i chiqadi. Shuning ichida 32 ta buni. Soni 32 ta. 32 ta. Ichida 2 ta 3 ta sog'lig'i bor, qolgani qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Qanchadan desiz bular Asilbek bularda? Bulardagi 24 dan beraman. 2 million 400 dan. 2 million 400 ming so'm. Bir joyga. 2 million 400 ming so'm bo'lsa bir joyga beriladi. Mana qo'ylar, agar chakana katta qo'zi emas. Mayda qo'zi bas, qo'zilar qarang. O'sha aytadi. Polvon, polvon, mayda emas. Qo'ylar kattagilari 75 indamay chiqadi bo'ylari. Tushib berasizmi Asilbek bir joyga 22 dan bo'lmaydimi? 23 dan qilib beraman hoji aka. 22 dan qilaylik bir joyga sog'lig'i qo'chqori kelsin. Hammasi bo'lsa 22 dan bo'lib beraman. Akalar olinglar, liboy 22 kilo qo'yga liboyga solishni kattalar qilaman. Omma qo'zi, mana qo'zilar 2.5 million atrofida, mendan boshqasi ham chiqaryapti. 26 chiqarilyapti, har xil 26. 20 metrgacha ko'rdim. Shunaqa. To'g'ri gap. Hozir ertaga ham qo'yim tushadi, kechga ham qo'yim tushadi. Kuniga ham 3 kun podryad qo'y tushadi. 3 kun podryad, ha? 3 kun. Lekin akalar 2 million 200 dan borib, vashsha arzon. Hayajon, rahmat, do'rasizlar, aniq. Qo'ylar katta qo'ylar. 2 million 200 ming so'mdan qo'yig'i suyug'iga bo'lsa, akalar olinglar. Dastavka qilib berasiz, ha? Dastavka bor aka. Dastavka akalar ichida. Dastavka bor. Dastavka O'zbekiston bo'ylab bor. Xudo xolasa akalar kelinaveradi. Qo'ylar zo'r, vashsha zo'r ekan. Mana qo'ylar akalar ash katta qo'ydi, mana mana shular. Ichida bir 10 ta 12 tasi katta ekan, vashsha 26-27 tilik qo'ylar ekan. Dumbalarga ham e'tibor beringlar. Hammasi yorug'madimba? Mana qorani qarang sifatda. Hammasi zo'r ekan jonivor. Biranta yomoni yo'q ekan. O'zi terib olib kelingan bular, ayta aka. 32 ta 15 tasini bo'lib jo'natib yuboray, asl bersam ketaveradimi? Ketaveradi. Ha, ketaveradi. Mana shunday bo'ladimi? Bo'lib ham chiqa beraveraman. Akalar, siraz olish kerak. Telefon qo'yamiz siraz. Mana qarang. Kallani qarang jonivorlar. Ajoyib turibdi bu, ha? Turibdi, o'zi qarang. Yarim tushib o'pdi junlari. Xullas tavsiya qilaman akalar, kelinglar, xudo xolasa mana qo'ylar zo'ri. Katta katta qo'zlar 2 million 200 dan. Bunaqa qo'y aniq topolmaysiz. Birodarlar, mana puli yengillar deganlarga o'zi katta qo'z, lekin pullari yengil, xudo xolasa. Soni 55 ta dedingizmi? 55 ta ekan. Sog'liq qo'chqorlashmi bu? Aralash ekan, sog'liq qo'chqor aralash. Nechta sog'lig'i bor endi buni ichida? Sog'lig'i bir 30 tacha sog'lig'i bo'lishi kerak. 30 tacha sog'lig'i qolgan qo'chqor. Qolgani qo'chqor. Mana akalar, bo'ylari akalar 70 plus minusga beraveradimi? Ha? 70 ham plusi ham bor, minusi ham. Ha, 70 dan kichirog'i ham bor, kattarog'i ham bor. Qo'ylar akalar o'ta tozidmi ekan, sog'lom ekan. Xudo xolasa pullari ham yengil akalar, xudo xolasa bo'yiga, go'shiga qaraganda ham pul arzon tushadi mana shularda. Olib boqaman deganlarga bo'lsa, mana qarang semizligini ana. Kichinalari mana shu bo'lsa, o'ta semiz ekan. Lap pullab ketdi jonivorlar. Sog'liqlari akalar, xudo xolasa kuzga qochadi.
Mana mana shu kattalar sog'liqlar mana mana shular. 70 dan balandi ham bor ekan jina. Aslida bular qancha qo'yamiz bularni? Bular 18 dan qilib beramiz. Bir joyga. 2 million pasta o'zi qo'zi qolmadi. Bir joyga 18. 2 million pasta qo'y chiqmayapti o'zi 20 qarang. Sog'liqlar qarang. Sog'liqlar katta ekan ha? Yaxshi sog'liqlar. Sog'liqlar zo'r ekan. Aslida qo'yiq o'si yo'g'iga sog'liq qo'chqardi 17 dan qilaylik, tez ketadi. Qancha kamayib qoladi hoji aka? Sog'liq hammasi ketadi, kichkinalar o'r orqadagilar ham shundan ichra ketadi. Bo'ldi, ketdi aka. 17 dan. 17 dan bir joyga hammasi. Akalar mana 1 million 700. Aniq akalar 1 million 700 qo'yga solishlikda kichkina qo'y bo'ladi, bular vaqti katta qo'y mana. 2 million 19 sotilyapti, eng kamida 19 sotiladi. Mana qo'chqorlari ham bor, qo'chqor kerak bo'lsa, mana shular qo'chqor. Kattalari bor ekan. Litralar ham, kashdan qo'chqorlar ham bor. Mana qarangki, eng kichkinalar mana shularda. Mana shularda mana 18 chiqyapti hozir. 1 million 700 dan qo'yiq o'si yo'g'iga akalar 20 ta 30 ta bo'lib olaman desam ham ketaveradi, xudo xolasi. Ketaveradi, shunday 30 tasidan bo'lsa ham ketaveradi. Ketaveradi, ha? Ketaveradi aka. Sog'lig'ini o'zini olaman desam ham akalar sog'lig'i o'zini ham ajratib beriladi. Qo'chqor olaman desam qo'chqor ham beriladi. Lekin akalar kim qo'yiq o'si yo'g'iga olsa yaxshigina daromadi bor mana shuni. Yaxshi foydasi bor mana shularda. Hali bog'i katta, joyi katta akalarimizga tavsiya qilinadi, zo'r foyda qiladi. Yem bermaysiz. Faqat bir kishini tayinlaysiz, o'sha odam boqib bersa bo'ldi. Bir 4 oy, 5 oy kuzgacha boqing. Indamasa har biri 200 dollardan tashlaydi mana shular. Yem yemasdan 200 dollardan tashlaydi. 55 ta ekan, xudo xolasa 10 ming bor dagilar. 10 ming, 11 ming. Mana shu oktyabr noyabrgacha boqing. O'zim ham tashladim hayot aka. Tashlab qo'ydingizmi? Shunaqalarda. Qo'yib yuboring. Harilar shu kichkinalarni tashlab qo'yasiz, ha? Eng qolib ketganlarini. Qolib ketgan kichkinasini tashlaymiz. Harilar shunaqa qilishadi. 100 ta, 110 ta. Qolib ketgan haligi munni oqqan yara chaqa bo'lgan dorilar o'shalarni tashlab qo'yadi bitta bitta ikkita ikkita qilib. O'shalar keyin yetilganda tanimay qolamiz deydi tavba qilib. Rash o'zgaradi. Xullas 17 dan bo'lsa hammasini dastlabga qilib berasiz. Dastlabga qilib beraman. 1 million 700 dan akalar zo'r narx mana. Bitta ikkitaga ham dastlabga bor, telefon qilishaversin. Bitta ikkita olganga ham, ha? Dastlabga ham bor. Bitta ikkita oladiganlar ham telefon qilinglar akalar. Kimgadir ikkita sog'liq, bitta qo'chqor kerak bo'lsa, ijra ajratib video qilib tashlab beriladi. Tashlab alohida qilib, alohida qilib olib borib beriladi. Mana ma'lumot. Sog'liqda akalar mana bunaqa. Mana shularda akalar 19 dan bermaydi mana sog'liqlarni. Qarang. Katta katta sog'liqlar, sifati ham zo'r. Mana ko'klarda qarang, mana ko'klarda. Olalarda qarang. Bunaqa sog'liqlar ham bor ichida. Uni qarang. Ha. Shalpan quloq. Mana shular 2 da akalar mana. Bo'yni ham. Juda katta sog'liq ekan shu ham, ha? Katta qo'ydib olasiz shu ham. Tavsiya qilaman birodarlar, siraz dilim o'qinglar. Akalar mana 8 dona udaridan bor. Bu narxi akalar erta bahorda ham bo'lmagan bunaqa narxi. Ishonavering. Bu qo'zlar narxi umuman bo'lmagan bunaqa bo'ydagi, bunaqa sifatli. Quloqlari ham butun bo'lgan aslida bularda, ha? Mana bittani qo'chqorida bitta nomida bor aka. Sariqda. Ikkita qo'chqori bor. Ikkita sariq qo'chqor bor. Ikkita sariq qo'chqor, oltitasi sog'liq. Olti sog'liq. Mana akalar, haqiqiy barra sog'liqlar akalar. 4.5 5 oylikka bormagan. Bo'ylari ana shu 60 ag'bag'ida chiqsa kerak, ha. Lekin o'ta semiz ekan akalar mana. Semiz sifati ham zo'r. Sifati ham zo'r. Sog'liq mana shu. O'yla, mana qarang jonivorlar. Aslida qancha qilib beradi deb aytingchi? Bir joyga hammasini olganga. Bir kishini qo'yaygan. Narigilardan 100 mingni o'tib beraman, 16 dan qilib beraman. Sifati zo'rmi? 1 million 600 dan ha? 600 mingda davomi bor buni. Hozir keladi, ulgimay qoldi xolos. Buning davomi yana bor. Davomi bor. 6. Hammasini bir joyga 12 millionga berasizmi? 1.5 milliondan bo'lib qolamiz shunda. 8 tasi. Bahorda ham sotmaganmiz bor aka. Bahorda. O'sha aytamanda. 1.5 millionni bir joyga berib bir kishi olsin. Bo'ldi. Ha? Berdim aka. 1.5 million. Siz aytganingiz bo'lyapti. O'sha aytamanda zo'r. Qaytgan ham yo'q aka. Qo'yim serob. 1.5 millionni akalarim vaqti zo'rda. 1.5 millionni xorazdan bermayapti hozir. Xoraz boqadigan akalar shunada. Kichkina cho'jani ham 200 dollarga sotyapti hozir. Oshna qaynilarim bilan xoraz boqadigan. 200 dollardan sotyapti. Mana akalar 1 million 500 ming so'mdan akalar mana 8 dona. 12 millionga akalar yetkazib beriladi. Xudo xohlasa 4 tasidan chiqib ketadi 12 million pul buni. 4 tasidan chiqadi, yarmidan chiqib ketadi inshaalloh. Qachadan keyin o'zi bir oydan keyin 200 dollar qolyapti-ku. O'zimizni qo'limizda ham. Shunaqa sifatdagi. Sariq qo'ylar bilasiz, akalar har doim qimmat yuradi, ham qulog'i butun ham qimmat yuradi. Mana qo'ylar ham o'ta sog'lom ekan. Yuv-yuv boqaverasiz-da. Bir hafta 10 kun bexijolat. Lekin hozir akalar yaqin atrofda 1.5 milliondan bunaqa qo'ylar chiqargani yo'q umuman. Kamdan kam holatda kelib qoladi-da. Lekin siraz tugaydi. Birinchi telefon qilgan odamga nasib qiladi, ikkinchi telefon qilgan armon qiladi. Akalar mana sog'liqlari zo'ridan ketdi. 50 talar buni qarang jonivorlar, mashaalloh. Asilbek bular nechinchisiga tug'adi, qochsa? 2 3. Ikkinchisiga, uchinchisiga? 2 3. Bu qo'zi qanaqa mana bu? Qo'zasi qasha qo'ydi bolasi. Bola, enasi mana bu. Mana qo'y enasi. Mashaalloh, bolani ham zo'r beribdi-yu, enasiga yetib o'tib ham ketdi enasidan. Qo'chqor, bolasi qo'chqormi? 50 ta qo'chqor. Mana akalar. Sariq beribdi-da bolani, ha?
sarıq qoşilgan ekan. Mana yana qo'chqorni qarang jonivor. Necha oylik mana shu? Bu 5 oy atrofida qo'zi. 5 oy yoshaganda qarang. Yoshali. Yenasidan uzilmay yurgan mana agirlar. Oling mazza qilasiz mana. 4ta 5ta sovliq, 1ta qo'zi. Qo'ylar qarang tonini. Toza ton hammasi. Shu yaltiraydi ular ha. Bunini o'sgani shu. O'tilib yotibdi-yo, qarang, qonni yaltirab ketibdi. Hozir bular qochmagan-a bular? Yo, bular qochmagan. Agar qo'chqonlari bo'lmasa, menda o'zimda zo'r qo'chqonlarim bor-ku. Ha. 2-3 kun qo'shimam beraveraman. Voy, yana bular qanchaga berasiz? Yana 6.5 millionga beraman. Nechinchi bolasi buni? Ashu 3-uchisi. Yonida 3-uchisi. Ashu 3-uchisi bolasi. Akalar bolangizni yirtib qo'yibdilar, dumbani ham qarang-da, hali tikka. Tikka dumba, keyin o'rtasini pichilib ketadigan emas-da, quriblab qolmaydi. Bir qo'ylarga qutilmi ketadi-yu, quloqi ham zo'r ekan. Qancha beraman desina bularni? 6.5 beraman. Bo'lishi ya. Sen o'tadan xayrisi bor. To'rtala savolda qanchaga berasiz? 3.5 milliondan beraman ular. 3.5 bo'lishimi 3.5dan? Ular bo'lisha olmaydi. 3.5 million savollar ayragilar, mashalloh. Dumbalar ham tikka ekan mana. Mana elitalar ayragilar. Yaltirashni qarang bular, vey. Yuvundirganga o'xshaydi, yaltiraydi jonivorlar. 3.5 milliondan savollarni bo'lishi 6.5 ga ikkalagina bo'ladi. Yana bo'ladi. Agar bir joyga qolsa o'tib berasizmi, emasmi? Bir kishi olsa. Sunnatiga o'tib beraman. Ammo orqacha qilib savollarni qo'ymayapman. Ammo 3.5 milliondan akalar vash zo'rnaq. Liboy nimaga chiqqan bo'lasiz? Ko'rib e'tibor berasizmi? Birinchi sort. Mana. Mana savollarga chakana katta emas ekan mana savoliq. Yana bo'ladi nimasi? Nomerni ayting. 99lik. 99lik. 282 25 25 29 220 01 21 01 21 aka telefon qilib olsa xudo tushib beriladi akalar bir joyga olmagan odam bor mazza qiladi zo'r qo'ylar chiqadi akalar qo'chqorni zo'rini qo'shib bolasini oling mana salomat bo'linglar akalar ko'rishguncha sog' bo'linglar.